Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Ko'pchilik ukam universalni drabilkalardan ham chiqargan deganlar uchun akalar, bugun Agro Service do'konimizga jodu hamda universalni drabilkalarimiz yetib keldi va shuni ikkalasini ham akalar qo'ldan kelgancha ma'lumotlarini berib, narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketmoqchimiz. Xo'p, videoga boshida bittadan like bosib turib, kommentariyaga kirib omad yozib qo'yadigan bo'lsangiz, shunaqa videolardan qo'ldan kelgancha ko'proq chiqarishga harakat qilamiz akalar. Xo'p, birinchi bo'lib universalidan boshlaydigan bo'lsak, ko'pchilik so'raydi ukam xolot, qurg'ot, poya moyani ham chiqarsa, hamda makka pakkalarini bosh ularni kepay qilib yoki yorma darajasi chiqarib bersa juda ham yaxshi bo'ladi deganlar uchun akalar, universalni drabilkalarimiz kelgan. Ichida 3 xildan setka bo'ladi. 3 xil razmerda maydalab berish xususiyatiga ega. Mana shu ko'rishingiz mumkin, sellyuzdan kat, sellyuzdan mayroq va xo'p, mayroq qiladi. Bunisi bo'ladigan bo'lsa, yorma kepay darajasigacha ham olib borib beradi. Bu universalni drabilkalarimiz asosan xolot, qurg'ot, poyani maydalaydi hamda makkani mardagini ham o'qalab, yorma darajasi hamda kepay darajasigacha ham olib borib beradi. Ishlash prinsipi juda ham oddiy. Hozir motorlar hali qo'yilmagan ekanlar, kelsalaring motorlarini uylardagi to'kiklarga qarab turib qo'yib beramiz. Chunki akalar, bir xilgi joylarda to'k past, bir xilgi joylarda to'k oshiqcha baland. Shuni hisobiga akalar, qo'ldangacha uylardagi to'kiklarga moslab turib qo'yib beramiz va sizlarga uzoq umr va yaxshi xizmat qilib beradi akalar. Xo'p, narxlarini ham aytib o'tiladi videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring. Buni o'zini zavodskoy motorlarni akalar 6.5 kilovatli 100% medniy motorlari bilan qo'yib beramiz. Narxi videoni boshida aytdim ukam deganlar uchun 3.700.000 so'mdan kamini qilib kelishtirib beramiz. 6.5 kilovatli 100% medniy motorni qo'yib beradigan bo'lsak, agar kichikroq motor bilan bo'ladigan bo'lsa, narxlarini tushirib arzon qilib beriladi akalar. Narx-navosi asosan motoriga qarab farqlanadi. Xo'p, o't chiqarishlar akalar, bu tomondan ko'rishingiz mumkin, xolot, qurg'ot poyani solasizlar va bu tomondan bunkerdan solinadi. Bunkerdan solishdan oldin qopqoqlari bor, qopqoqlarini ochib, bemalol o't solasizlar va ish tugagandan keyin bemalol qopqoqlarni yopib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, qanday chiqaradi ukam deganlar uchun oldi tomonida 3 ta teshigi bor, entevasidan va o'rtasidan va enpasidan 3 ta teshikdan o'tni chiqarib beradi. Bu tomon o't chiqarib bo'lganingizdan keyin bu tomonini yopib turib, orqa tomonidan makka, makkani o'qalangani, makkani butunicha entasalaring kepay hamda yorma darajasida chiqarib ishlab beradi. Xo'p, ichki sistemalariga keladigan bo'lsak, bunkerni ichini ochib ham ko'rsataman akalar. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, pichoqlari 5 qatorli qilib qo'yilgan, 4 qatorli emas, shuningizga ham e'tibor berib olasizlar akalar. 5 qatorli pichoqlar hamda 1 qator emas, 2 qator qilib qo'yilgan dukulari bilan jihozlangan bo'ladi. Yonidagi ikkita tomondagi pachimliklari maslinli bo'ladi. 50-60 gramni salidor haydab beradigan bo'lsangiz, sizlarga uzoqroq umr xizmat qilib beradi. Xo'p, motor bilan nimani harakati shift orqali bo'ladi, remen orqali harakat qoladi va remen buni aylantirib beradi. Aytib o'tganimda, uylarda to'k past bo'ladigan bo'lsa kichikroq motor bilan, baland bo'ladigan bo'lsa kattaroq motor bilan qo'yib ishlatib, yurg'izib, tekshirib beramiz. Xullas akalar, narx-navosini aytib o'tdim. Narx-navosi 3.700.000 so'm, albatta katta motorlari bilan. Xo'p, setkalarini qanday alishtiramiz deganlar uchun bu yerda listlar chiqadi va list chiqqandan keyin shu o'rniga setkalarni qo'yib bemalol ishlatishingiz mumkin. Xo'p, endi jodusiga keladigan bo'lsak, jodumiz bu sizlarga hozir videoda ko'rsatadiganim akalar, 4 pichoqligi, ko'rishingiz mumkin. 4 pichoqlisini ham, 6 pichoqlisini ham narxini bir xil narxda beramiz. Bo'lmasa ukam, 4 pichoqli bilan 6 pichoqlidan farqi nimada deganlar uchun akalar, qattiqroq o'tlar bo'ladigan bo'lsa 4 pichoqlidan maslahat beramiz. Agar yumshoqroq, somon-pomon, mayinroq o't chiqaradigan bo'lsalaring, 6 pichoqligini olishinglarni maslahat beramiz akalar. Qirqishlari juda ham zo'r, pichoqlarini o'tkirlab ishlatsa bo'ladigan joy akalar. Xo'p, bu ishlash prinsipi juda ham oddiy. Motorini bu ham xuddi shu 2 kilovatdan 6.5 kilovatgacha motorlarimiz bor. Motoriga qarab narx-navosi o'zgaradi. Albatta kelishtirib beramiz. Narxi 2 million so'm bilan 2 million 600 ming so'm oralig'ida bo'ladi. Narx-navosi motoriga qarab chiqarib beramiz. Bu tomondan xolot, qurg'ot poyani solasizlar va orqa tomonidan kelib bemalol o'tinglarda sellyuz darajasida maydalab chiqarib beradi. Xullas, narxi 2 million so'm bilan 2 million 600 ming so'm oralig'ida deganimki, akalar, uylarda to'k past bo'ladigan bo'lsa kichikroq, baland bo'ladigan bo'lsa kattaroq motor bilan qo'yib ishlatib tekshirib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qiling va Agro Service do'konida bemalol cheklanmagan miqdorda drabilkalardan xarid qilib olishingiz mumkin. Kelsalaring ishlatib, tekshirib, o't chiqarishlargacha ham ko'rsatib beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin.